Яна бір қызық яңгелек. Ташкент шахрыда пуллик велосипед қатнова юлге қойлады. Бұл хақта Таш шахар трансхызмат акционерлік жәмиеті хабар қылмоқты. Ташкент шахрыда велосипедні оммалаштырыш, бұның барабарда транспорт воситалары орқали экологияге еткізілі еткен зарарны минималлаштырыш. Қолеверса, ахолыны соғылам тұрмыш тарзыге ұргетіш мақсадыда ұшбу лайықыге қол ұрылмоқты. Mazkur pullik velo loyiha qachondan boshlab yo'lga qo'yiladi? Loyihaning dastlabki bosqichida qaysi hududlarda velosipeddan harakatlanish mumkin bo'ladi? Ijara narxlarining miqdori qancha? Muxbirimiz ushbu mavzuni yaqindan o'rganib, mazkur savollar yuzasidan mutaxassislarga murojaat qildi. Qayd etilishicha, prezidentimizning sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda Vazirlar Mahkamasining avtotransport vositalarini yollash va ijaraga berish faoliyatini qo'llab-quvvatlash, elektromobillar va mototransportlardan foydalanish, shuningdek, velosiped orqali mamlakat bo'ylab harakatlanishni rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq Toshkent shahrida velosipedni qisqa muddatli ijaraga berish tizimini joriy etish belgilangan. Hozir bu bo'yicha loyihaning ilk bosqichi yo'lga qo'yilayotgani ma'lum qilindi. Ahmad Donish ko'chasidan to Amir Temur ko'chasigacha 4 ta stansiya tanlab olinib, ya'ni u yerda ijara asosida velosipedlarni xalqimizga foydalanishga taqdim etish rejalashtirilgan. Bunda har bir stansiyamizda 10 tadan velosiped taqdim etilib, umumiy hisobda 40 ta velosiped hozircha birinchi bosqichda amalga oshirish, ya'ni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Bunda yo'lovchilarimiz o'sha o'zlarining naqd pul va plastik karta bo'lsa plastik karta orqali, bundan tashqari mobil ilova ham yaratiladi. Mobil ilova orqali ham o'zlari o'sha ro'yxatdan o'tgan holda foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bunda 30 daqiqaga 1,5 ming so'm qilib belgilangan va u yog'i tarifga qarab narxi kelib chiqaveradi. Bunda yo'lovchilarimiz o'sha telefonlari, ya'ni mobil ilova orqali ham oldindan buyurtma berish imkoniyati ham yaratiladi. Loyihada velosipedlar qatnovi Toshkent shahri markaziy ko'chalarida 18 ta yo'nalishda 660 kilometrni qamrab olishi ko'zda tutilgan. Qayd etilishicha, velosipedlar universal jipslar bilan jihozlanadi. Ulardan ayollar ham, erkaklar ham birdek foydalanishi mumkin bo'ladi. Ba'zilarda ro'zg'or xizmatlari uchun maxsus avatchalar o'rnatilishi ko'zda tutilgan. Ushbu veloloyiha yurtdoshlarimizga qay darajada ma'qul kelishi borasida ularning fikrlari bilan qiziqdik. Albatta, velosipedda harakatlanish juda ham qulay, chunki shaxsan o'zim ham velosipedda harakatlanish juda ham yaxshi ko'raman. Ham sog'liq uchun foydali, ham transportdan chiqadigan zararlarni juda ham kamaytiradi. Velosiped haydashni juda yaxshi ko'raman. Velosipedda harakatlanish juda qulay. Velo loyiha ishga tushsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ayniqsa talabalarga juda hamyonbop bo'lar ekan. Alohida yo'lakchalaridan yurib, bemalol yetib borishimiz mumkin manzilimizga. Aholi salomatligini mustahkamlash, ularning jismoniy faolligini oshirish maqsadida yo'lga qo'yilayotgan mazkur velo loyiha poytaxtimizda o'zining ijobiy samarasini bersa, uni butun respublika bo'ylab amalga oshirish ishlari tatbiq qilinar ekan. Bundayin qulay transport vositasini ko'pchilik rad etmasa kerak albatta. Yana ham buni vaqt ko'rsatadi. Shahribon Hojiyev va Asror Ibrohimov, yoshlar.